Hey yo bolalar, qalaysizlar, yaxshimisizlar do'stlar? Sizlar bilan bugungi roligimizda biz Garden Warden degan o'yinni o'ynaymiz. Bu o'yinni men Play Market'dan yuklab oldim. O'yini zo'r ekan. Ya'ni imposter, sherif va oddiy aholi shunaqa. Xuddi mafiyada o'yin bor ekan. Murder Story bu endi anaqasi. Demak, biz o'yinni boshlaymiz. Play Get To. Bu tarafda o'zini mushukchasi bor. Bu yoqda Mission 3, Knife Brawl. Bular endi zonalar. Tak, bu yoqda 30 ta tuxum bilan mana bunaqa bitta jaket beradi, biletcha beradi. Keyin bu yoqda mana bu narsalarni sotib olsanglar bo'ladi. Men endi 5-o'ringa ketyapti ekanman. Demak, start boshladik. Bizga oddiy aholi berdi, har doimgidek. Tak, qochamiz. U mana maxluqcha kelyapti, maxluqcha, keling, keling. Bu endi o'zini o'yini anaqasi bo'lsa kerakda, bu bitta tegadi bo'ldi. Bu yoqda murder degan narsa bor. Ana shu murder degani bizani o'ldirmasa bo'ldi. Sherif bor. Endi bitta sherif kimgadir bergan bo'lsa, o'sha sherif murderni o'ldirish kerak. Mana murder o'ldirdi o'sha chap tomonda. 2ta o'ldirdi, 3ta o'ldiribdi. 4ta o'ldirdi, 5ta. 6ta. Sherif kelib o'ldirish kerak. Oh, o'ldiryaptiki. Mana, mana. Murder qaysida? Oh, o'ldirdi. Mana, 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 va, yana. Xullas, mana shu murderchi edi. Sherif kelib, ana shuni o'ldirish kerak edi. Tak, tuxum bor bizada. 15 ta bo'ldi. Bu yoqda narsalar sotib olsanglar bo'ladi. Men bo'ri sotib olgandim. Qo'y, mana kofe, balobatar. Mana shuni bitta sotib olay, nima ekan bu? Voy, rahmat, rahmat. Ketdi. Yana menga tinch aholi berdi. Mana bu sherif bo'lsa kerak. Sherif topingda bosing. Murderni o'ldirish kerak. Murder emasmisan? O'tiribsan-ki, to'g'rimi? Tak, bizga tuxumchalar kerak hozircha. Voy, maxluq kelib o'ldirdi. Maxluqlar endi bu o'yinda anaqasi bo'lsa kerakda, bu prosta tak san ham kelib o'ldirib ket. Bu yerda tovuq ham bor, kel san ham o'ldir. San hop ketmagin. Tak, bu yerda kubiklar bor, kubiklarni olib borib, yig'ib yursa bo'ladi. Voy, o'ldirib ketdi. Yaramas. Tak, 3-urinishimiz. Yana oddiy aholi beradi. Har safar oddiy aholi. Bir marta sherif beruvdi, bir marta murder berdi. Ko'tni yuvib kelmaganman-da, shu problema qilyapti hozir. Tuxumlar har safar yangilanaveradi, olib. Boya o'ldirding, garang. Kelsan ham o'ldir. Tak, bu yerda kubik bor ekan. Kubikcha olamiz. Boya bitta kubikim hop ketgan edi. O, malades, sherif otdiki mana. Qayerda o'ldi? Voy, yaramas. Malades, sherifin, sherif o'ldiribdi pashti. Manimcha do'stlar, bugunga yetadi. Agarda videochamiz yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi o'yinlarda, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.